assalomu alaykum hammaga shirin dunyo kanaliga xush kelibsiz bugun cho'pda terib tə tayyorlanadigan juda ham ajoyib ko'rinishdagi kabob somsalarni pishiramiz Juda ham mazali chiqadi xamirlari yumshoqgina va qirsillagan bo'lib pishadi dasturxonimizga ham chiroyli ko'rk berib turadigan mazali somsalar bo'ladi tayyorlashni boshlaymiz oldindan elakdan o'tkazib qo'yilgan 400 yuz unga 150 yuz sovuq sariyog'ni solib qirg'ichdan o'tkazib olamiz mayda tishli qirg'ichdan o'tkazdim yirikroq tishli qirg'ichdan foydalanishimiz ham mumkin mana hammasini qirg'ichlab bo'ldik endi buni tez tez aralashtirib qorishtirib urvoq holatiga keltirib olamiz песочный xamir bo'ladi juda judayam mazali chiqadi mana xuddi shu holatda bo'lishi kerak endi qolgan suyuq masalliqlarni tayyorlab olamiz bir yuz ellik gramm smetana yog'sizroq smetana ishlatganimiz yaxshi 1 dona tuxum solamiz va yana 1 dona tuxumni oqini qo'shamiz sarig'ini keyin somsalarni ustiga surish uchun ustini yopib chetga olib qo'yamiz smetanani o'rniga oddiy qatiq suyuq qatiq ishlatishimiz mumkin 1 choy qoshiqda tuz qo'shamiz va yana 1 choy qoshiqda qavartma ya'ni разрыхлитель qo'shamiz yaxshilab aralashtirib olamiz bir xil suyuq massa bo'lgunigacha mana tayyorlab bo'ldik endi buni urvoqli massamizga qo'shamiz hammasini tez tez qorishtirib yumshoqqina xamir tayyorlab olamiz xamir judayam mayin yumshoqqina bo'ladi qo'limizga yopishmaydigan xamir bo'lishi kerak mana qanchalik yumshoqligini ko'rsatib o'tdim endi buni paketga solib yarim soat davomida холоdiльникka ya'ni sovutgichga dam oldirishga qoldiramiz ungacha ichiga solinadigan masalliqlarni tayyorlab olamiz 400 g gramm to'g'rab qo'yilgan go'sht guşt, mol go'shti va yana 400 g to'g'ralgan piyoz qo'shdim tuz bilan ziravorlarni tavimizga qarab qo'shamiz tuz maydalangan zira va kashnich urug'i bilan shirin qalampirni maydalangandan qo'shdim hammasini yaxshilab aralashtirib olamiz nachinkasi tayyor bu arada mana vaqt o'tdi xamirimiz ham yaxshi tindi endi xamirni ikkita bo'lakka bo'lib boli oldim men yoyish uchun xohlovchilar bitta o'zini kattaligicha yoyishlari mumkin biroz un sepib yoyib olamiz xamirni juda qalin juda yupqa qilyomadan yoyishimiz kerak stolimizga yopishadigan bo'lsa biroz un sepib yoyib olamiz va endi dumaloq shaklda kesib chiqamiz xamirni kesib bo'lganimizdan keyin chetidan ortgan xamir qismlarini bo'laklarini ham yana qaytadan zuvala qilib yoyib xuddi shu shaklda kesib olishimiz mumkin juda yumshoq xamir bo'lgani uchun mayin xamir bo'lgani uchun ishlash oson xamir qalinligini ko'rsatib o'tdim aytib o'tganimdek juda qalin yoki yupqa bo'lib ketmasin endi tayyor qiymasidan qo'yib chiqamiz juda ko'p emas xamirni chamalab kattaligiga qarab ko'zimiz bilan chamalab to'ldirib chiqamiz va endi tugishni boshlaymiz tugishdan oldin xamir chetlarini biroz qo'limiz bilan yoyib chiqamiz tugilgan joyi juda ham qalin bo'lib ketmasligi uchun atrofini ozgina yupqalashtirib olamiz oddiygina dumaloq shaklda tugib olamiz mana xuddi shunaqa ko'rinishda mayda mayda somsachalar bo'ladi Keyingilarini ham xuddi shu tarzda chiroyli qilib dumaloq shaklda to'gib chiqamiz faqat chetlarini o'sha tugilgan joyini yaxshilab zichlashtirib yopishimiz kerak pishganda ochilib ketmasin ichidagi soklari ya'ni suvlari chiqib ketib kuyishi mumkin somsalarimizni tag qismi Mana xuddi shunaqa shaklda tugib bo'lganimizdan keyin 3 ta uçta 3 tadan somsachalarni terib chiqamiz 3 tadan yoki 4 tadan terib chiqishimiz mumkin katta kichikligiga qarab bir xil o'lchamda qilib hammasini terib chiqamiz va cho'p çöp, yog'och cho'plarga terib chiqamiz cho'plarni bu orada eslatib aytib o'tmoqchiman cho'plarni oldindan 15-20 daqiqa davomida sovuq suvga botirib qo'yishimiz kerak cho'plar yaxshi namlanadi va pishganda duxovkaga solganimizda kuyib ketmasdan agar kuysa hidlari chiqishi mumkin shuning uchun kuymasdan yaxshi bo'lib pishadi Tomsalarni tugib tayyorlab bo'ldim va chetidan ortgan xamirni bittasini chetidan ortganini yoyib shaklli gul chiqazdim buni xohlovchilar qilishlari mumkin xohlamaganlar shart emas. Mana hammasini chiroyli qilib xuddi shu shaklda terib tayyorlab olamiz va endi boshida xamir tayyorlaganimizda bir dona tuxum sarig'ini olib qo'ygan edik unga ozgina suv aralashtirib hamma somsalarni ustiga bir tekisda surib chiqamiz. chiqamizsomsalarni hammasini ustiga tuxum sarig'i surib bo'lganimizdan keyin xohishga ko'ra oq ok, yoki qora kunjutlardan sepib chiqishimiz mumkin kunjut ham maza beradi ham chiroyli ko'rinishda bo'ladi somsalarimiz va boyagi tayyorlab qo'yilgan xamirli gulchalardan bittadan yoki ikkitadan qo'yib chiqishimiz mumkin tayyor somsani oldindan qizib turgan duxovkada 190 gradusda 35-40 daqiqa davomida pishirishga qoldiramiz Yana yanayam hem hammani duxovkasi har xil hamma o'zini duxovkasini turiga qarab qizarib pishgunigacha qoldirishlari mumkin mana somsalarimiz chiroyli bo'lib qizarib pishib chiqdi hidlari butun uyga taraladigan mazali bo'ladi albatta bu somsalarni issiq paytida dasturxonga tortishingizni tavsiya qilaman ichidagi go'shtlari yumshoqqina mazali bo'lib pishgan xamirlarni ham ustilari qirsillagan lekin yumshoqqina mazali bo'ladi yeyish uchun ham qulay bo'lgan juda judayam chiroyli shiringina kichkina kichkina somsachalar bo'ladi ekranda ham bo'lib ichlarini qanchalik yaxshi pishganini ko'rsatib o'tganman n ko'rib turganingizdek chiroyli bo'lib pishgan albatta hammaga tayyorlab ko'rishlaringizni tavsiya qilaman har doimgidek shirin dunyo kanalini kuzatishda davom eting va yana keyingi videolarimizda ko'rishguncha omon bo'ling